Abu Darda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum va asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Sizlar qiyomat kuni o'zingiz va otalaringizning ismlari bilan chaqirilasizlar. Shuning uchun ismlaringizni chiroyli qilingiz. Imom Abu Dovud rivoyati. Ismni chiroyli qo'yish otaning zimmasidagi bolaning haqqi. Bola katta bo'lganida ongi joyiga tushib, ismini xunukligidan xafa bo'lsa, otasi gunohkor bo'ladi. Ota ism qo'yish madaniyatini bilish kerak. Yoki biladigan ustozlarga murojaat qilish kerak. Ism jiddiy narsa. Ism jiddiy narsa. Uning uchun bilimdonlarga murojaat qilishingiz mumkin. Yaxshi bo'ladi hattoki. Chunki ismni insonni tabiatiga ta'siri borligi isbotlangan narsa. Ha, ism insonni tabiatiga ta'sir qilar ekan, subhanalloh. Agar ism xunuk qo'yilgan bo'lsa, uni almashtirish madaniyatimiz bizning. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir qancha ismlarni almashtirib berganlar bo'ldi. Ism almashtirganda unga quloqiga azonat aqiqa qilish shart emas. Shu yangi ismni ayttiring bo'ldi, bo'laveradi. Tartibi shunday bo'ladi. Ismdan shubhalanyapsiz, shubhalanyapsizmi? Hamma gapiryaptimi? Keling bir yaxshi ism topingda ismingizni almashtiring. Payg'ambar alayhisalom ba'zi sahobalarning ismlarini almashtirganlar. Otamni qo'ygan ismini almashtirmayman deganlarning bolalari o'sha ismdagi ma'no bizni sulolani tark etmadi deganlar. Bizning urug'dan g'amginlik ko'tarilmadi. Otasini ismi Huzum bo'lgan. Payg'ambar alayhisalom ismingni o'zgartiray deganlar. Sahl qo'y deganlar, yengillik, xursandchilik qo'y deganlarda yo'q, men otamning ismi qo'ygan ismini o'zgartirmayman. Uning avlodidan chiqqan bir katta olim aytadiki, bizni sulolamizdan mahzunlik ketmadi. Hamma vaqt bizning sulolada, avlodda mahzunlik g'olib edi deb keltiradi, eslaydi.